Assalamualaikum. Assalamualaikum. Barlıq Şərqiyyə Türkistan qeyrindaşlar. Biz bugün bir yerga yig'ilib, Şərq Türkistan Sivil Hökumət qurulğanlığı iştirakçılarını ham təbrik bilan birga bir yerga yig'ilib Xitoy tajovuzchilarining Şərq Türkistandagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa turk xalqlariga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik va insonga qarshi jinoyatga o'zimizning qarshiligimizni bildirib namoyish qilyapmiz. Bu oyat bek qisqa, sukutda tanilsak bu o'tib ketadi. Shunga men barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlarni bir niyat, bir maqsad bilan Xitoy Kompartiyasining Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilikqa, tajovuzchilikqa qarshi qo'limizdan kelgan ishni qilishga chaqiriq qilaman. Bir niyat, bir maqsad bilan hammamiz birga jam bo'lib, Xitoy tajovuzchilariga qarshiligimizni bildirib, hech bo'lmaganda qo'limizdan qanday ishlar kelsa shu ishimizda qilishga chaqiriq qilaman. Chunki o'z xalqining zulmga uchrayotgan xalqining o'rligi, zulmga uchrayotgan xalqining erkinligi, ozodligi uchun kurash qilish har bir haqqoniyatni suyadigan har bir insonning ulug' burchi deb hisoblayman. Biz o'zimizning bo'yimizdagi bu ulug' burchni ado qilish uchun qo'limizdan kelgan ishni qilaylik. Biz umidvor bo'laylik. Agar biz ittifoqlashib birlikda kurash qiladigan bo'lsak, agar bizning mushu kurash irodamiz to'xtamaydigan bo'lsa, biz mushu yo'lda birlikda kurash qiladigan bo'lsak, faqat biz kurashimizni to'xtatmasak ham aman bir kuni g'alaba qilalaymiz. Men shunga ishonaman. Hamma qarindoshlarimizni shunga ishonishga chaqiriq qilaman. Biz umidvor bo'laylik. Kurashimizni to'xtatmaylik. Aman bir kuni g'alaba qiladigan kunni hammamizga ko'rishga nasib qilsin. Rahmat.